Ne oldu şimdi? Yapar mısınız? Yapayım. Alo. Yapar mısınız? Hazır Yapayım, Suriye'de bu yapayım. ülke bakıyorlar da abi Sadık Samarkandı kimlerdir? Ferzi etip diyor o şahane. Hazır siz deyip deliller getir koyacaksınız. Lekin o şeyler ferzi mes bu genlersen ferzi yapar etken çünkü kafir ya ya ki kufur geçit falan da mı şunu böyle adımını kırtıp etseniz de. Şuna alayım. Demek cihat hakkında Suriye'de bo'layotgan hodisalar farz-i ayin bo'ldi, bütün ümmet borish kerak, Müslümanlar o'sha joyga kirib borish kerak degan gapni Abu Saloh aytyapti, Sodiq Samarqandiy aytyapti, yana Abdulloh Sufar aytyapti deyaptilar. Sodiq Samarqandiyni bunday gapini eshitmaganman. Abu Saloh bu gapni gapirayotganini eshitganmiz. Abu Saloh hozir mahbus vaziyatda. Alloh taolo najot bersin. O'zini vaziyati yaxshi emas. O'sha jihod farz bo'ldi deyotgan odamlarni o'zi uni qamab qo'yishdi hozir. Dalil yo'q. Abu Salohni hozirgi kundagi vaziyati shariatga zid o'laroq qamab qo'yishgan. Mahkama yo'q. Shar'iy dalil yo'q. Bo'yniga nimadir qo'ydik deb e'lon qilib yuborishdi, mahkamasiz ichkarida o'tiribdi. Asl tagi o'sha Idlibdagi ya'ni Hay'atu Tahrir Shomga itoat qilmay qo'yganligi sababli uni olib kirib qo'yishdi. Alloh taolo najot bersin. Bu yoqda juda ko'p odamlar e'tiroz qilgani bilan e'tirozni bir tinga olishmadi. Vaziyati uni ma'lum. Yani onu aytayotgan gaplari jihod farz, farzi ayin bo'ldi degan gaplari kitoblar ichidan terib-terib olib odamlarga mana deb talqin qilgan gap xolos. Uni gapini kim tasdiqladi? Qo'liga qurol olib olib, keyin dalil qidirib yurganlar. Chunki o'sha qo'liga qurol olib qilib yurgan faoliyatini oqlab beradigan odam kerak ularga. Ha, qurol olmasdan oldin so'ra, oldin birovimiz. Qanaqasiga Suriyada Suriya xalqi musulmon, Iroq xalqi musulmon, musulmon xalqini ustiga qurol bilan, yana musulmonlarning o'zaro shartnomasi bor mamlakatga qurol bilan o'zidan o'zi kirib borish qanaqasiga jihod bo'ladi, farz bo'ladi? Yo'q, bu gap yo'q. Keyin jihodni farz, farzi ayin bo'ldi deb kim e'lon qiladi? Farazan deylik, jihod farzi ayin bo'ldi. Kim e'lon qiladi? Abu Salohmi? Yoki bir da'vatchi chiqib, yoki jo'loniy chiqib bo'ldi farzi ayin, butun ummat kelishi vojib deya oladi. Yo'q, deya olmaydi, uni haqqi yo'q. Buni o'zini ahli bor. Ahlul hilli val ahd deyiladi. Bu masalani o'zining mutasaddisi bor. U mutasaddilar, ya'ni asosan ulamolar kengashlari va musulmon riyosat buni e'lon qiladi. O'zidan o'zi bitta jamoat ko'chaga chiqib olib farzi ayin bo'ldi. Allohu akbar, bu yo'q jihod deb keta olmaydi. Abu Qatoda Falastiniy, Maqdisiy, Sulaymon Ulvon deb minglagan ulamolarmish. Bularni birortasini ulamolar kengashida ulamolar demaydi hech kim. U ular ham oldin qurol ko'tarib olib, qurolga odamlarni targ'ib qilib olib, endi orqaga ketish yo'q deb farzi ayin deb olyapti. Kim ularni gapini oladi? Abu Qatoda al-Falastiniyni gapini qaysi ulamo ahli ilmlari uni tasdiqlaydi? Hech kim tasdiqlamaydi. YouTube'dagi ma'ruzachi deb qaraladi ularni. Endi jihod boqiy qiyomatgacha degani mudofaa jihodi boqiy. Hozir butun musulmon xalqlarining ichida har doim ta'kidlayapman buni. Meni gapimni balki men o'tib ketgandan keyin ungacha ham tushunib e'tirof qilayotganlar ko'pda, o'tib ketgandan keyin bu gaplarni taftish qilib o'rganib daliliga suyanib gapirganimni keyin tan oladi boshqalarni ham. Bugungi kunda butun musulmon o'lkalarini himoya qilayotgan Rabotdagi chegaradagi turgan odamlar jihodning bir ruknini ado qilyapti. Qiyomatgacha bu mudofa jihodi farz turadi. Harbiy jihodni niyat qilmagan musulmon munofiq bo'ladi deganlar. Qalbida nifoqi bor odam shahidlikni orzu qilmaydi.
Bu Müslüman adam düşman kirib kalsa hadi bizden hemen Müslüman erkekler hemmesi zahiredeki asker ozi. Hemme. Hücum bu kalsa harbiler halkıladı. Halkıl almasa hemme kurallanadı. Düşmenge karşı kurallanadı. Cihat o cihat o tamam. Müdafaa cihadı kıyamet geçe turuptu. Lekin kanakasıge Suriye'ye barı Angliya'dan kural satı alıp Rusya'nın teklifi bilen yok ki Amerika'nın tavsiyesi bilen Suriye'ye kirip cihat kıladı. Kanak kılın. Kim eytedi bunu? Şimdi bu dostumuz savol berayotgani o'shani farz aymasa ekan mana sizni eshitib tushundik. Uni farz deyotganlar kofir bo'ladimi? Yo'q, kofir bo'lmaydi, ahli bid'at bo'ladi. Bugungi zamonaning ahli bid'atlari. Havorijlar deyapmiz. Ya'ni havorij deganda havorijlarning o'ta ashaddiylari bor, musulmonlarning o'zidan boshqasini hammasini kofir deydigan biroz mu'tadillari bor. Qo'liga qurol ko'tarib olgan ahli sunnaning matnlariga zid ish qilishayotgan. Ular ahli bid'at bo'ladi. Ularga gapiga quloq solmaymiz. Biz ulamolarimizni gaplariga quloq solamiz. Trolling bo'lib olib kirib, bashatda fitna qilishga harakat qilishdan boshqa narsaga yaramay qolishdi. Bu xorlik bularga yetarli o'zi. Mavqiflarining yetarligi shu. Xor bular. Zubayr Abdulloh nomini qo'yib oladi, yana nimadir deb nom qo'yib oladi. Otasi qo'ygan ismdan nomus qiladi yoki qo'rqadi. Otasiga sharaf keltira olmaydi dunyoni o'zida yo'q. Otasi o'g'lidan faxrlana olmaydi. Meni o'g'lim o'zini nomi bilan yurib, erkakcha qadam bosib, musulmoncha hayot kechiryapti deya olmaydi. Zubayr Abdulloh qo'yib olgan, qadimda o'tgan sahobalarning nomini qo'yib olgan. Kel gaplashasan, dalillashasan desiz yo'q. Nimaga? Chunki otasi qo'ygan ismga noloyiq odamlar. Otasini dunyoda ko'zini quvontira olmaydigan odamlar. Xorlik sifatida yetadi bularga shu. Shulardan qilib qo'ymagani uchun Allohga hamd aytamiz biz. Bismillah.